Alaykum, hurmatli подписчик larimiz. Yangi Damazimiz keldi. Konditsionerchalari bor. Xo'p, bu 3 ta скорость li bo'ladi. 3-скор da 60 tezlikkacha chiqadi. Xo'p, дальний ближний lari bor, orqaga oldinga yuradi. Xo'p, bunda katta litium batareya qo'yilgan. Bittalik katta batareya 80 kilometrgacha yuradi. Xo'p, orqa tomonlari ochilib, bozorliklarga, bozor ucharlarga narsa solsa bo'ladi, katta korzinka bo'ladi yoki hoji otalarimiz, hoji onalarimiz masjidlarga borib kelishlariga judayam zo'r model. Xo'p, qo'shimcha запаска ballonlari bilan qo'shib beramiz. Oldi tomonlariga keladigan bo'lsak, отдельный, xo'p, дуга lar qo'yilgan, защитный qilib. Assalomu alaykum, hurmatli подписчик larimiz. Yangi Damazimiz keldi. Konditsionerchalari bor. Xo'p, bu 3 ta скорость li bo'ladi. 3-скор da 60 tezlikkacha chiqadi. Xo'p, дальний ближний lari bor, orqaga oldinga yuradi. Xo'p, bunda katta litium batareya qo'yilgan. Bittalik katta batareya 80 kilometrgacha yuradi. Xo'p, orqa tomonlari ochilib, bozorliklarga, bozor ucharlarga narsa solsa bo'ladi, katta korzinka bo'ladi yoki hoji otalarimiz, hoji onalarimiz masjidlarga borib kelishlariga judayam zo'r model. Xo'p, qo'shimcha запаска ballonlari bilan qo'shib beramiz. Oldi tomonlariga keladigan bo'lsak, отдельный, xo'p, дуга lar qo'yilgan, защитный qilib.